Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarim. Bizda navbatdagi zakazimiz tayyor bo'ldi, nasib etsa. Shundan kursi zakaz oldik. Vaqtlarni sarf свет larni ham o'zlarimiz ishlayapmiz. Краска sini необычный цвет. Коричневый etib. Mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Конкретно etib, sifatli etib yasab berish imkoniyatiga egamiz. Kursimiz конкретный yo'lda ham merlarni kontaktishiga bo'lib, четко etib kursini o'tiradigan joyi 55 sant bo'ldi, suyanadigan joyi 60 sant bo'ldi. Ishimning ko'rinishda bo'lib chiqdi. Mehnatlarimizga baho berib qo'yaverasizlar. Sog' bo'ling, boy bo'ling, yaxshi kunlaringizda xizmatdamiz.